Qoch, qoch, man Ronaldo, man Ronaldo. Ya, ya, ya. Shahriyor o'g'lim, Ha dada. Ke palov pishdi yeymiz. Ura, palov yeymiz. Boburjon, boshing uyingga. Palov yeb bo'lsin, keyin o'ynaydi. Bo'pti aka. Chiqasanmi? Bo'pti, palov yeb olaylik, keyin o'ynaymiz. Dada, Shahriyorlar uylarida osh qilyapti ekan, biz ham qilaylik. Bo'pti, osh qilamiz. Zig'irli bo'lsin. Ma'rifat, zig'irli qilib osh qil bitta. Man Robin Hood, Robin Hood. Ay! Shahriyor o'g'lim, Ha dada. yur Один дома kino beryapti, birga ko'ramiz. Hu, Один дома ko'ramiz. Boburjon, boshi uyingga bor, kino ko'rib bo'lsin chiqadi. Dada, Shahriyorlar uylarida Один дома ko'ryapti, biz ham ko'raylik. Bizni televizor buzuqda, bolam. Nimamiz tuzuq bizniki? Hamma narsamiz buzuq. Keldi. Nechta? Shahriyor o'g'lim, Ha dada. yur televizor texnikalar olib keldim, birga ochamiz. Voy, zo'r-ku. Boburjon, sen uyingga borib tur, buning ishi bor, keyin chaqiramiz. Hu, maza qo'yingiz. Bo'pti, Eshikni och. Dada, Ha, ha, yana nima qildi Shahriyorni dadasi? Texnikalar olib kelibdi, dada, biz ham olaylik. Ya, shu qochdi. Manga qarag'in Xolmat, sen buncha texnikani qayerdan olding, ha? Ha, o'zingga bos. Ana uyga degan do'kon bor-ku. Ana shunda hamma narsa bozor narxida bo'lib qolibdi. Uni qachongacha olish kerak uni? 1-martdan 10-martgacha ulgurib qol. Bo'pti, men boray, hatto bitta televizor olay, o'g'ilchani og'zini yopay. To'rga to'rni qo'ysak, ustoz 8 bo'ladi dedi. 7 bo'ladi. Ha, o'l. Ha, o'l. Qo'shibay yaxshimisan? Shahriyor o'g'lim, Ha dada. yur, sana ukacha chaqaloq olib keldik. Yur uyga. Ya, ukacha olib keldingizmi? Dada, menga ham ukacha chaqaloq. Bo'pti, ayang bilan maslahatlashay, lekin 9ga kutasan. Yo'q, срочно, egizak bo'lsa. Dada, maktabga ketyapman, pul bering обед ga. Ya qanaqa pul? Qanaqa pul? Nima qilasan pulni? Обед qilaman. A, ana bir burda qotgan non soginda oqqan sogin boraver. A, pul so'raysan mandan, bor qol. Kecha ham non yegandim man. Yeysan, biz ham non yeb katta bo'lganmiz, bor qol. Choy yo'q mana yerda. Onang qani? Otajon, yaxshi o'tiribsizmi? Otajon, imkoni bo'lsa, maktabga ozgina pul bera olasizmi? Nimaga, o'g'lim? Обед da ovqat yedim. Ha, o'g'lim, sen xavotir olma. Sen maktabingga boraversin, keyin bitta zo'r narsa solib qo'yganman. Обед da yeysan. Rahmat, dadajon. Ya qo'shni xush kelibsiz. Choy yo'q uyda. Vechni shu ahvol sizni uyingizda bor-ku. Assalomu alaykum, akajon. Va alaykum assalom. Qani bir yoshlarni bir bilimini sinab ko'raylik qo'shni. Nima deysiz? Пожалуйста. O'g'iltoy, o'g'ilcham, erkatoyim. Sizga savol, loy jangi qachon bo'lganda? Loy jangi. Endi yomg'ir yog'adimi, dada? Yomg'ir yoqqanda loy bo'ladi. Loy bo'lganda loy jangi bo'lgan. Mayli, xo'p, o'g'lim. Tarix otasi kim? Nodir aka. Nimaga Nodir aka? Nodir aka qanday ota bo'ladi? Tarix o'qituvchisi Nodir aka-ku, dada. Ha, bo'pti, siz bering. O'g'lim, Labbay, dadajon. nol sonini kim yaratgan? Al-Xorazmiy. Tarbiya. Ya sen oson savol beryapsan-da. Qara, to'rtga to'rtni qo'shamiz. Yana qo'shamiz 8ni. Undan keyin 7ni ayirsak nechi bo'ladi? 9, amakijon. Tarbiya. Ko'rdingmi, ho'kiz? Bitta joyda o'qiyapsan, sen nima bilmaysan? Dada, siz menga har kuni qotgan non bilan parvarda beraveryapsiz. Qora och bo'lgandan keyin kallaga nima kiradi, dada? Ha, bunikiga qanday kiryapti? Bu nima yeyapti? Amakijon, menga dadam har kuni ertalab chempion sendvichlardan beraveradi. Dada, man, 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 man. Ha, o'g'iltoy nima, nima, nima? Bu faqat shu ishni zo'r qiladi, boshqasini qila olmaydi. Ko'ryapman, hech narsa yo'q. Nima qilyapsan, ey? Nima qilyapsan? Nima hozirgina yig'ishtiruvdim-ku, nima бардак qilyapsan? Kimsan? O'g'ri biza, assalomu alaykum. O'g'ri? Ey Xudo. Tinchlikmi? Meni uyimga o'g'ri tushdimi? Men kinolarda ko'rardim, Миссия неповторима. Ana Agent 007larda ko'rardim o'g'rilarni. Meni uyimga Bu qanday baxt? E, давай, buni yuvish kerak. Man choy qo'yaman, san borganda mototsiklingda u bu narsa olib kel magazindan. E, mototsiklini qayerdan bilasiz buni? Kaska kelgan-ku. Kaskada eshak haydab kelmaydi-ku, mototsiklda keladi. Bor, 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 cho'p. Qanday tushdinglar? Tepadan, tomdan tushdi. Tomdan tushdinglarmi? Voy, молодец. Удобный ekan tushdi. Dadang yaxshimi? Rahmat. Ha, молодец. Yangangni ham topish oldingidek emas. Qayerda ishlaydilar? Rossiyada qurilishda. Mana olib keldim. Yana keldi, keldi, молодец. O'g'rimisan, o'g'ri ekansan-da. Sifati Dubay vaflisidan olib kelibdi-da. Shuni yaxshi ko'rasan sen. Har Bu doim. Trendga chiqdi, sifat pechenlari, hamma narsasi trendga chiqdi. Zo'r lekin. Bir kelibsizlar, kelibsizlar. Har doim manikiga o'g'irlikka kelmaysizlar. Bitta esdalikka rasmga tushaylik. Оператор trubka bitta olib. Yo'q, yo'q, men tushdim. Aytishga o'zimni postimga qo'yaman, ejimda. Ha, kulib tash. Rahmat. Yana bir qarindoshlar gruppasiga bitta gapirib beringlar. E, men gapirolmayman, bu gapirsin. Gapir, gapir. Siz kim? Murod Ali. Assalomu alaykum, Murod Ali akani qarindoshlari, biz Murod Ali akani uyiga o'g'irlikka tushdik. Uylari juda ham zo'r. Qarindoshlar, hammani ham uyga o'g'ri tushmaydi, bilasizlar. Endi bizga omad kelib qoldi, tushibdi-da. Kuyib o'llaring. Ukalarim, har doim eshigim ochiq. Bemalol o'g'irlikka kelavering. Ochiq ekan, ko'rdik. Ani, boyagi videoni Instagramga story qo'ysam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi, ha. Profillar nima? Mehrdari o'g'rilar. Igor. O'g'lim, nima olib kelding, bola? Keliningizga напитка olib kelgandim. Manga ham olmabsan-da. Sizga gazli suv mumkin emas-ku. Baribir ovqatni gazda pishiryapmiz, yeyapman-ku, bolam. Bo'pti, hozir olib kelaman. Olib kel, bolam. Olib kel. Man shundan so'raganmidim? Ha, shundan kerak. O'g'lim, Ho, dada. Nima olib kelding, bolam? Keliningizni sochini bo'yashga краска olib keluvdim. Manga ham olmabsan-da, bolam. Sizga nima kerak краска, dada? Sochimni oqini bo'yarmidi? Ha, mayli. Hozir olib kelaman, dadajon. Olib kel, bolam. Olib kel. Mana shundan Ha, so'raganmidim? shundan kerak edi. O'g'lim, Ho, dada. Nima olib kelding, bolam? A, keliningizga sifat shirinligidan olib keluvdim. Manga ham olmabsan-da, bolam. A, sizga ham oldim sifat vaflisidan. Yo, manga bunisini ber. A, keliningizga oladi. A, mayli, ber, ber. A, yo'q, yo'q, men, men, men. Man san shuni yo'q, dadamga beray. Men, dada. Bunisini ber, manga. Ha, bo'ldimi? O'g'lim, Ho, dada. Yana nima olib kelding, bola? Nevarangizga pampers olgandim. Manga ham olmabsan-da, bola. Bu manga размер bo'ladimi, buni yo'qmi? O'tir san mana shunday futbolchi o'ynab, Flik. Mana akangni qara, bankda ishlaydi, o'ziga yarasha obro' e'tibori bor. Mana bu akangni qara, hokimiyatda ishlaydi. Man buni deb mahallada gerdayib yuraman. San uchun nima deb yuraman, ayt? Mol. Manda ham biron kun bo'lib qolar, dada. E, sanda hech narsa bo'lmaydi, xafa bo'lma, o'g'lim, hech narsa bo'lmaydi. Dada, yigitni o'zi bilan o'ynashsangiz ham omadi bilan o'ynashmang hech qachon. E, sanga omad ham kelmaydi, ishon. Qarab turing hali. Dadamga qo'pollashmaysan. E, bo'ldi qil. Chapdan kiryapman, chapdan. Ha, biron kun bir kirib ketasan, ko'rasan qayerdan kirishingni. Yaxshi kanaldan qolmadi. Dadajon, men sizga yigitni omadi bilan o'ynashmang deganmidim? Degandim. Mana man Jesco ichimliklarini ichib, omad shou o'yini ishtirokchisiga aylandim. Ishtirokchiga aylanganim uchun menda hozir bitta Damas naq turibdi. Ana endi eng qizig'i, mana bu barabanni bitta aylantirsam 36 ta Damas yutishi mumkin. Прикинь, dada, 36 ta. Agar men yutolmasam, mendan keyingi ishtirokchi 46 ta Damas yutishi mumkin. Agar 46 ta Damas yutilsa, keyingi o'yindan yana 10 tadan Damas o'ynaladi. Tasavvur qilyapsizmi? Endi menga omad. Omad kelibdi-da bolamga. Bor yo'qol, sariq. Sen mani bolam emassan, u shu rangi ham menga o'xshamaydi-da. Bor yo'qol, sendan hech ro'shnolik ko'rmadim. Tur yo'qol. Sen ham tur. Noming ulug', surpang quruq, bankda ishlaysan-da, mandan kreditka deb qarz olasan. Bor yo'qol. Dada, bor yo'qol, sendan ro'shnolik ko'rmadim, bolam. Yo'qol. Zokirjon bolam. Juda omadli bolasan. Sen tug'ilganingdan omading bor edi, bolajonim. Yo, men senga qattiq gapirganim senga motivatsiya bo'lsin dedim, bolajonim. Kel, ovqat qilib qo'yaman. Tezroq kel, Damaslarni hammasini olib kel, bolajonim. Nima ko'zing go'llayapti? Просто hisob kitob qilyapmiz-da, necha kunda tugatamiz deb. Necha kunda yeymiz demayapsanmi ish qilib, o'g'irlik qilmaysanmi? Aka, bu nima deganingiz? Men unaqa o'g'ri emasman. Siz prorabni chotkisiga tushdingiz. Ishingizni ham чётко qilib topshiramiz. Prorabni чётко siga ishondim, lekin qara, ko'zingga qarab ishla, xo'p? To'xta, Rashid. Sen ustani yolg'on so'zlariga ishonib ketaverasanmi? Sen kimsan? Men ishonchman. Ha, ishonch. Qandaysan, tinchlikmi, nima gap? Tinchlik emas, Rashid. Sen hozir mana shu prorabga ishonib pul beryapsan. Balki u o'g'ridir. Qayerdan bilasan? Ustoz, kabelni chetdan tortib keldim, чётко bo'ldi. Молодец. Tung tung. Aka, nima qilyapsiz bu yoqda? Siz ketgandingiz-ku. Man ketmayman. Chunki sanlarga ishonmayman. Man mana shu yerda o'tirib, sanlarni kuzatib o'tiraman. Sanlar ishni qilaver. Aka, siz bemalol ishingizni qilavering, biz o'zimiz ishlaymiz. Ertaga aytma menga. Man ko'p ustalarni eshitganman, ukajonim. Давай, ishni qil. Ha, nima turibsan? Ishni qil. Qo'ling ishga bormayaptimi? Давай, ishni qil, man kuzatib turaman. Ha. Bugun ro'zg'orga нормальный pul chiqadi. E ana. Jinoyatchi ushaldi. Kim bilan gaplashyapsiz? Xotinim bilan. Xotiningiz nimani puli chiqyapti? Mahalladan bolalarim pul chiqyapti, ha? Ha, yo'q, qani bir gaplashib ko'raylikchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Xotining. Ko'zingga qarab, prorab. Ko'zim senda bo'ladi, tushundingmi, polvon? Ishni qil. Ha, prorab. Ko'nglim sezgandi. O'g'risan. Mani pulimni o'g'irlab shu Damas sotib oldingmi? Ey, og'zingga qarab gapiray. Jonimga tegib ketding-ku. Men san bergan pulni bir so'mga ham xiyonat qilganim yo'q. O'sha pulingga uyingdagi elektrik barcha jihozlarni CNC do'konidan oldim. Tushundingmi? Ular har bitta xaridim uchun menga ball berishdi. Balim 5000 ballga yetgandan keyin Damas yetib oldim. Undan tashqari 5000 ballga yetmagan balling uchun ham sovg'alar berishadi. Nima sovg'a berdi? Kir mashina, холодильник, barcha бытовой texnikalar. Har bitta mahsulotiga 10 yil garantiya ham beradi. Tushunyapsanmi? Og'zingga qarab gapir. E, to'xtada. CNC do'konda mani pulimga mahsulot sotib olib, mani pulimga ball yig'ib oldingmi? Nima demoqchisan? Damas maniki bo'ladi-da shunda. Ey, mana shu Damasni bersam qutulamanmisan-da? Ha, конечно. Ha, mana shu kalit. Mana buni ham ol, o'zing prorablik qilib, o'zing ustachilik qil. Qayta prorablik qil. Prorab, xafa bo'lma manda. O'chir, ol, o'ldirib qo'yaman. Xafa bo'lma, men haqiqatda aytdim, prorab. Aka, малярка qilish kerak ekan, a? Bo'ldi, bizga ishonavering, чётко qilib beramiz. Ko'ramiz, polvon, чётко qilaman deganlarni ko'rdik. To'xta, Rashid. Sen mana shu ustachalarga ishonyapsan? Qara, sani aldab kiydirib ketishi mumkin, Rashidjon. Bor yo'qol ishonch, bor yo'qol ishonch. Mani boshqa ishim yo'qmi? Bularga qarab turishdan boshqa ishim yo'qmi? Qo'y, sizlar ishlasin.